Endi arka tangens funksiya bilan tanishamiz. Dastlab arka tangens funksiyasining ta'rifini beramiz. Buning uchun biz arka tangensning ta'rifini esga olamiz. Arka tangensning ta'rifiga ko'ra, har bir x haqiqiy son uchun arka tangens son aniqlangan. Bu degani y ning arka tangens x funksiya aniqlangan. Bunda x minus cheksiz plus cheksiz oralig'iga tegishli. Ya'ni bu funksiya butun sonlar o'qida aniqlangan. Bu funksiya arka tangens funksiya deyiladi. Endi arka tangens funksiyasining xossalarini sanab o'tamiz. Buning uchun arka tangens funksiyasini fx bilan belgilaylik. 0 pi oralig'ida aniqlangan tangens x funksiyasini gx bilan belgilaylik. Arka tangens funksiya gx funksiyasiga teskari funksiya bo'ladi. Endi arka tangens funksiyasining grafigini ko'rib chiqamiz. Dastlab 0 pi oralig'ida katangens x funksiyasining grafigini chizamiz. Va grafik chizilyapti. Grafik ko'k rangda. 0 pi oralig'ida aniqlangan katangens x funksiya gx bilan belgilangan. Va grafik chizildi. Rasmda tasvirlangan. Endi o'zaro teskari funksiyalarning grafiklari y ning x to'g'ri chizig'iga nisbatan simmetrik ekanidan foydalanib, biz arka tangens funksiyasining grafigini chizamiz. Mana grafiklar chizilyapti. Arka tangens x funksiyasining grafigi yashil rangda, gx funksiyasining grafigi ko'k rangda ko'rsatilgan. Grafiklar y ning x to'g'ri chizig'iga nisbatan simmetrik. Yana bir marta ko'ramiz grafikni. Grafiklar chizilyapti. Bu yerda o'zaro teskari funksiyalar grafiklari y ning x to'g'ri chizig'iga nisbatan simmetrik ekanidan foydalandik. Endi arka tangens x funksiyasining grafigini o'zini alohida ko'ramiz. Mana grafik chizilyapti. Grafik x o'qi va y teng pi to'g'ri chizig'lar orasida joylashgan. Arka tangens x funksiyasining grafigi chizildi. Arka tangens x funksiya kamayuvchi minus cheksizdan plus cheksizlikgacha oralig'ida kamayuvchi eng katta qiymati yo'q. Qiymatlari pi dan kichik, eng kichik qiymat ham yo'q. Bu funksiya doim musbat 0 dan katta. Endi funksiyaning keyingi xossalarini sanab o'tamiz. Demak, aniqlanish sohasi minus cheksizdan plus cheksizlikgacha. Qiymatlari sohasi 0 dan pi gacha. 0 ham pi ham bu aralig kirmaydi. Aniqlanish sohasida arka tangens funksiya kamayuvchi. Bu degani, agar x1 x2 dan kichik bo'lsa, bu holda arka tangens x1 arka tangens x2 dan katta bo'ladi. Arka tangens funksiya juft ham emas, tok ham emas.